Assalamu alaykum, hürmetlik televizor görgüçüler. Yaxşımısızlar? Men bugünkü program riyasatçısı Mehriban bolman. Aldı bilen hemmеңizlarni yürekten salamlayman. Baş ştabı Germaniyanın München şəhərindəki Şərqi Türkistan İnformasyon Mərkəzi tərəfindən təsis qılınğan Uyğur televiziyasının bugünkü məxsus proqramısına xoş gəldinizlər. Əziz yurttaşlar, Şvetsiya növbətdə Avropada Uyğurlarının sanı ən köp dövlətlərinin biri bolup yıllardan boyan Şvetsiyada yaşavatkan Uygur qeyrindaşlarımız Şvetsiya Uygur Komitetinin etrafıga zich uyuşup vatan işçide Xitay mustemçiliklerinin zulmü asıda izlivatkan qeyrindaşlarının içinişlik sadasını dünya cemaatçiligiga, cümleden Şvetsiya xalqiga anlatış, şundaqla milli hareketimizin xalqaradaki təsirini aşırış üçün bütün küçü bilen tirişçanlıq körüstüp gelmekte. Yakında istansımız muhbiri Perhat Yoronkaş Efendi Şvetsiyanın paytaxtı Stockholm şəhəriga berip Şvetsiya Uyğur Komitetinin işxanasını ziyaret qılğan ve teşkilat reisi Abdüşkür Efendi bilen söhbət elip barğan idi. Tövəndə reis Abdüşkür Efendi bilen ötküzülgən söhbətinin əmili əhvalını diqqətinizlərə təqdim qılımız. Assalamu alaikum, hürmetli televizor köygüçüler, yaxşımısızlar. Ben Perhat Yoronkaş oluman, aldı bilen hemmingizlarni yürekten salamlayman. Şundaq Cenab-ı Allah'ın sizlerge salametlik, hatırlayacağımlık, bəxt saadet tilayman. Hürmetli televizor köygüçüler, ben şu tapның özde sizlerge Şvetsiyanın paytaxtı Stockholm'dan sizlerge xabar berip atıman. Mana körüp tursuzlar, şu tapda men oturgan bu işxana Şvetsiya Uyghur Komitetininki faaliyet işxanası, merkezi işxanası. Bugün ben alaydan Şvetsiya Uyghur Komitetininki işxanasını ziyaret qilgaydim. Bugün kelsem bir yerde Şvetsiya Uyghur Komitetininki icraiya heyet a'zolari yig'ini chaqirilayotgankan, şoňa men kirib bir yerde daxil oldum. Hem naq maydandan sizlarga icraiya komitetininki heyet a'zolari o'tirgan bu işxanadan sizlarga bu xabarni berip atyman. Hürmetlik mimallar aldı bilen Uyghur televiziyası stansı namıdın hemmingizlarga köp rahmet eytiman. Sizden alayda avar kılıp bir yerge kirdim. Germaniyadaki bütün qarindaşlarımızınki sizlerge alayda salam var. Salam var. Hürmetli zor köygüçler, bu yenimde oturgan efendim Şvetsiya Uyghur Komitetininki reisi Abdüşkür efendim buludu. Ben gapni uzatmay aldı bilen bu mikrofonu Abdüşkür Efendi'ye uzatay. Abdüşkür Efendim, menin ziyaretimi kabul kılığınızlar için aldı bilen sizlerge alaydı köp rahmet eytimen. Sizden avar kıldım. Abdüşkür Efendim, bugün bu yığınla toplanıp oturup sizler. Nayeti yaxşı bir vakit doğru keptim özüm bu. Bu Şvetsiya Uyghur Komitetininki ahval hakkında. Şvetsiya Uyghur Komitetininki rehberlik katılımınınki umum ahval hakkında bir televizor köygüçlerimizin kısık bir nem qilib o'tgan bo'lsangiz, bir qarindoshlarimizni, bizning Germaniyadagi va chet ellardagi do'stlarimizning bu to'nigan bo'lsa degan umiddaman. Rahmat. Assalomu alaykum vatan ichi va sirtidagi barliq vatandoshlar, qarindoshlar. Shvetsiya Shimoliy Yevropadagi eng demokratik erkin bir davlat. Shvet xalqi bilan Uyg'ur xalqining do'stligi 1898-yili bir türküm Şved missionerlarının Uyg'urlarning janubiga borgan, ya Sharq Turkistonning Qashqa, Xotan, Yarkent, Yenisarlarni markaz qilgan rayonlarda faoliyatidan boshlangan. Bular gerçi din tarqitish maqsadida borgan bo'lsa-mu, ammo ular shu 1898 dan 1945-yilgacha Sharq Turkistonda yuz bergan barliq tarixiy voqealarning shohidi sifatida nurg'un materiallarni, nurg'un tarixiy yodikorliklarni, nurg'un tarixiy asarlarni Shvetsiyaga akelgan. Bu materiallar bugungi kunda Shvetsiyadagi Lund Universiteti, Shvetsiya Stockholm kütüphanesi, Davlatlik arxivxona, Uppsala Universiteti qatorliq bilim yurtlarida saqlanyapti. Masalan, bularning ichida bularning materiallarning eng qimmatli yeri 1930-yilda Sharq Turkiston Cumhuriyetinden ibaret tuncu Cumhuriyetimizning puli, shundaqla Sharq Turkiston isloli gazeti, Sharq Turkiston hayoti degandek gazetlar o'sha Shved missionerlar Qashqarda qurgan basmanlarda besilgan. Şunun tuncu nusxalari, pullarning kopiyalari
aynan nusxalarini tatib, hozir Shvetsiyadagi har qaysi bilim yurtlari saqlanayotdi. Demak, Uyg'urlarning Shvetslar bilan bo'lgan munosabati bugungi munosabat emas, balki bundan ilgirki uzun yillarga chetildi. Bugun Shvetsiyada taxminan 500 ga yaqin Uyg'ur yashayotdi. Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston va vatandan chiqqan Uyg'urlar bo'lib, bugun mayaga Shvetsiyada yashayotgan Uyg'urlarga vakolatdan qilayotgan Shvetsiya Uyg'ur komitetining doim komitet a'zolari, bir qism peshqadamlarimiz, jamiyatning aktiv a'zolari, shundaqla jamiyatning yana yosh aktivlari qatnashdi. Bugun biz mayada Shvetsiya Uyg'ur komitetining doim komitetining bir yig'inini ochyapmiz. Germaniya Sharq Turkiston uchur markazining muxbiri, Uyg'ur televiziya internet televiziyasining muxbiri Parat Yurunqash apandim va shundaqla Abjilil Qarqash apandimlarga butun Shvetsiyadagi Uyg'urlarga vakolatan ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Abdushukur apandim, bu sizlarningki ijro komitetida qanchalik odam bor, masalan, qancha kishini tarkibda ijro a'zolari? Shvetsiya Uyg'ur komiteti ijro komitetini tushuntirishdan ilgari men Shvetsiya Uyg'ur komiteti haqida bir qisqa tushuncha beray. Shvetsiya Uyg'ur komiteti 2003-yili 6-oyning 22 kuni marhum akamiz, yana inqilobchimiz Kurash Ko'san apandining rahbarligida qurilgan shu komitetni qurgan vaqtidagi peshqadam qurg'uvchilarimizdan Rahimkam o'tiribdi bu yerda. Yana Mahmud Jamba, Abdulmejid Laba, Mushan hammasi shu Shvetsiya Uyg'ur komitetining 2003-yil 6-oyning 22 kuni shu komitet qurilgan vaqtida asosliq xodimlardi. Undan keyin biz hozircha faoliyat keldik. Keyin Farruh akamning jamiyati bilan birlashib Shvetsiya Uyg'ur komiteti degan nom bo'yicha faoliyat qilgan 2007-yili, yana o'sha yil 2-oyning 4-kuni Shvetsiyadagi Uyg'urlarning umumyuzlik saylam qilishi bilan men vazifaga tayinlandim. Bu yerda o'tirgan qarindoshlarimizning ko'pinchisi Shvetsiya Uyg'ur komitetining rahbarlik hayotlari. Bir qism doim komitet a'zolari har xil sabablar bilan o'zining yurtlariga yoki boshqa yerlarga ketgan ahvollar bilan bu yerga qatnashamadi. Qanday bilimlar var mesela sizlarning komitetning tarkibida? Bizning Shvetsiya Uyg'ur komitetining tarkibida biz tövendikidek qurilmalarni paydo qildik. 3 raislik var. Baş rais, ma'mur raisning 2. Bir ma'mur raisimiz Parat İbrahim. Bugun bu yerga bo'lmadi, boshqa ishlar bilan aldashib qolib. Ikkinchisi Maynur xonim, ma'mur rais. Bu 3 raisning 3 xil vazifasi bo'lgan. Ish taqsimoti var. Men siyosiy ishlarga mas'ul. Maynur xonimning ostida bo'limlar bor. Parat apandimning ostida bo'limlar bor. Maynur xonimning ostidagi bo'limlar ayollar bo'limi bilan madaniyat bo'limi. Parat apandimnikida yoshlar bo'limi, kutish va kutib olish bo'limi va yoshlar bo'limi. Andan keyin bularga qo'shimcha tantarbiya bo'limi. Degandek 4 bo'lim bor. Jami shunday bo'lganda 6 bo'lim bor. Ham 6 bo'limning o'z oldiga ayrim bo'lim boshliqlari bor. Bo'lim boshliqlari, mas'ul xodimlar bor. Bular masalan Nadira xonim bu ma'rif bo'limining bo'lim boshlig'i, Abdumejid yoshlar bo'limining bo'lim boshlig'i. Bizning qolgan bo'lim boshliqlarimiz kep bo'lamapti. Muratkan bizning taftishimiz bo'ladi. Degandek 6 bo'lim, 3 raislik, andan keyin bir kastarliq tuzilmasi bor. Har bir bo'lim nisbiy mustaqil o'z oldiga. Biz faqat yuqoridan planni tushiramiz, shu plan bo'yicha ishlaydi. Andan keyin ular o'zining plan yo'llaydi. U plan bo'yicha doim komitetda biz tasdiqlaymiz. Tasdiqlangan ular shu ijab bordi. Doim komitetimizda jami 11 odam bor. O'sha Shvetsiyadagi cho'nglarimiz, yoshlarimiz rasmiy demokratik saylam.